Jonlar, endi sizlar bilan pH formulani Spot 10 liniyasi bilan tanishib chiqamiz. Bu yoqda bizda balansirovchi krem va blemish aktivi keladi. Bu aktivimiz mana ichida mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ikkita mahsulot ham. Bu aktiv haqida gaplashadigan bo'lsak, bu aktivimizda faqatgina to'ch uchun ishlatiladi, ya'ni to'liq yuzga emas. Bu juda ham yaxshi kimda ugri bo'lsa, kimda mana bu aknelar bo'lsa, kimda mana bu yiringli ugrilar chiqadi-ku, shunaqa holatda ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Faqatgina to'ch uchun qilib ugrilarni ustiga surasizlar va uje keyin bu juda ham yaxshi quritib, uni to'kib beradi va izi ham qoldirmaslikka yordam beradi. Va bilamizki, kombinirованный yuzlar, yog'li yuzlarga ham hattoki juda ham yaxshi namlantirish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu yerda Spot 10 ni balansirovchi kremi kelyapti. Bu krem juda ham yaxshi yog'li yuzlarga ham tushadi, kombinirованный yuzlarga ham tushadi. Juda ham yengil, teksturasi mayin, muhimi komedon keltirib chiqarmaydi. Juda ham xavfsiz hisoblanadi va zararsiz. Kimning yuzida ugri bilan muammosi bo'lsa yoki bo'lmasa ba'zi ayollarimiz, ba'zi o'sha переходной возрастdagi qizlarimizda ugrilar, toshmalar bilan muammo bo'ladi. Ular ham bemalol xavfsiz tarzda ishlatsa